كيفسين يا حمايا؟ والله رأينا بيتا أمو ويوين برجب موزيكا جا أنا كيف بلا أورتا يولا عمز جان نومي تام جورو لاري جون قرم عرما صالي جاتي يا Yana yillarga 3-4 yildan kelgan sunnat to'ylari kelib ham xizmat qilish nasibsin. Hozir opalarimiz, akalarimiz joylashib poy-poy choycha ukamiz bo'ladi. Bir juft tabrik sifatida qo'shiq beramiz. Sog' bo'ling uka, baxtlimiz, baxtli bo'ling. Аслан да жылдыз болгондо, ай жаркырап толгондо,
baxtli ukamizga yana bir bor baxtlingiz baxtli bo'ling uka. Yaxshi kunlaringizga kelib xizmat qilish nasib qilsin, sog' bo'ling. Bugun xizmatingizlarda Ravshan Nur studiyasini ijodiy xodimlari. Shu yerda endi so'zimizni oboradigan akamizni davramizga taklif qilsak, davramizni chiroyli qilib olib bersak, keling aka. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan keyin aziz mehmonlar. Mana endi shu yerda to'yimizni ochib berish uchun Baxtbek do'zimizni tog'asi Ikrom aka va ashinimiz Malik ashinimiz keling. To'yimizni ochib beringchi. Ikrom aka, ashin akagina. Shirin tilaklardan bir birini qo'yinglarchi. Kim aziz mehmonlar va mezbonlar, shohonalarimizga xush kelibsizlar. Shu bugungi kun sababchisi bo'lgan o'g'lim vaqti bekelanib Gulchadahonlarda nikoh to'yiga xush kelibsizlar. Men dunyodagi jamiki yaxshiliklarni, yaxshi kunlarni, baxtli kunlarni sizlarga tilayman. Sizlar qatoringizda meni bolaman ko'p farzandli bo'lib, bilib o'sishini xohlayman. Allohdan shu umr uzun, rizqisi baland bo'lishini, tanjami sog' bo'lib, Allohim omatini berishini, ko'p keldi qatorida nimaiki niyat qilmasa niyatlarni ijobat qilsin. Alloh qayerda bo'lsa ham bandam desin. Bandam degan bandam deganlarni Xudoim ish qilib qo'llab-quvvatlaydigan Alloh bor. Shu o'g'lim Baxtibek, qizim Gulshodaxon. Baxtli bo'l, meni peshonamda hamisha yaxshi, xursand bo'lib yursanglar, meni baxtim shu bo'ladi. Mandar, qandaysizlar, yaxshisizlarmi? Baxtbek, kelinim Gulshoda. To'yga chen qo'llaringiz birga bo'lsin. Ömringiz uzun bo'lsin. Oldingizda balosi, orqangizda mol bo'lsin. Uyingiz to'la balo bo'lsin. Tug'an urug'ni siylagan yaxshi kelinlardan, yaxshi kuyovlardan bo'g'lar. Assalomu alaykum. Chejalarim aytganlar, bo'lsin oldi. Hamisha baxtli bo'ling. Baxtli taqdir. To'ylar qulub bo'lsin onajon, umringizdan bo'lsin. Mana shu Baxtibek, shu onamiz sizni baxtingizga sog' bo'lsin. Onajon, shu 3-4 yildan keyin Xudo xolosa Baxtibekda nima deydi, sunnat to'ylarda ham shunaqa qilib niyat qilib davrani aylanib berish nasibsin, sog' bo'ling. To'ylar qulub bo'lsin yana bir bor, davralarda o'ynasin onam. Qani marhamat. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alangaya yangratdi xudo. Oh,
konserde devam etmemiz. Toylar kılıbı olsun, ona canımız ömrü zav olsun, sağ olayım şu. Равшан Нурбиди, студия «Ясен». Равшан Нурбиди, студия «Ясен». Равшан Нурбиди, студия «Ясен».